Assalomu alaykum aysan, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum jonli maydon ko'rsatuvining aziz muxlislari. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, jonli maydonda sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Raimjon. Labay. Oxirgi paytda haligi ijtimoiy tarmoqlarda bizga juda ham ko'p savollar kelyapti-da. To'g'ri, to'g'ri. Masalan, nimaga ustoz san'atkorlarni chaqirmaysizlar degan. Juda ham to'g'ri gapni gapirdingiz. Bu nafaqat bizning ijtimoiy tarmoqlarimizda, balki biz o'zimiz ham ko'chada yurganimizda yoki xizmatlarga borganimizda aynan shu savolni menga berishadi. Nimaga ustoz san'atkorlarni chaqirmaysizlar degan bir ko'plab savollar bo'ladi. Endi biz ustoz san'atkorlarni chaqiramiz, xudo xolisa. Mana misolchi, mana yaqinda elimiz suygan san'atkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkorimiz Roshan aka Komilovga aloqaga chiqdik. Lekin ularni vaqtlari bo'lganda bizni vaqtimiz bo'lmadi. Bizni vaqtimiz bo'lgan paytda endi ular xizmat safarida, elimizani xizmatlarida yurib vaqtlari bo'lmadi. Shuning uchun bugun endi nima deydi? Teletomoshabinlarning talab va istaklarini inobatga olgan holda biz mana shu kechamiz kechirasiz yana. Bugun ko'rsatuvimizga. Xalqimizning sevimli xonandasi Roshan aka Komilovni sevimli shogirdi Shuhrat Mahmudovni taklif qilganmiz. Marhamat. Marhamat. Shuhrat aka, marhamat, keling. Keling, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Haqiqatda mana shogirdlari bo'y borasida ham mana haqiqiy shogird, to'g'rimi? Gapi yo'q, doimo kulib turadilar. Chehralarida doimo tabassum. Chunki ustoz shunaqalar. Ustozdan shunday bir o'rni olganlar, to'g'rimi? Albatta, albatta. Rang ko'r hol so'r deydi dono xalqimiz. Avvalambor xush kelibsiz bizni jonli maydon ko'rsatuvimizga. Bugun mana aziz mehmoni Shuhrat Mahmudov, aziz teletomoshabinlar va yuqorida aytib o'tganimizdek, Shuhratjon Mahmudov bugun mana ajoyib saralangan chiroyli qo'shiqlardan bahramand bo'lasizlar degan umiddamiz. Va bugungi kechamizning birinchi qo'shig'i. Nomi? Nima qo'shiqdan boshlaymiz? Toshkentimdan nomlangan qo'shiqdan boshlaymiz. Juda ham yaxshi-da. Marhamat. Bo'lmasa biz joyimizdan egallaymiz. Shuhratjon aka. Mana. Qani. Marhamat. Shahrim go'zal Toshkentim. Baxtu husning olam Toshkentim. Yashil chaman gul gulzorga ko'm. Shoh ko'ksida o'ktam Toshkentim. Yashil chaman gul gulzorga ko'm. Ko'ksida o'ktam Toshkentim. Dildan maqtang, jonim Toshkentim. Ko'zdan saqlang, jonim Toshkentim. Bog'lar anhor bo'yi sayr etgan chog'lar suv tongu oqshom qo'ynida ming yashaymiz do'stlar o'rtoqlar suv tongu oqshom qo'ynida yashaymiz do'stlar o'rtoqlar dildan maqtang jonim Toshkentim ko'zdan
jonim Toshkentim. Bog'larimga gul ekdim o'zim. Qo'shiq bo'ldi senga dil so'zim. Mehmoningga nonu gul tutib, xizmatingda yorug'dur yuzim. Dildan maqtang, jonim Toshkentim. Ko'zdan saqlang, jonim Toshkentim. Dildan maqtang, jonim Toshkentim. Ko'zdan saqlang, jonim Toshkentim. İlgari Toshkent non shahri deyishardi, lekin hozir bemalol aytish mumkinki Toshkent go'zallik va yosharish shahri. Chunki kundan kunga shahrimiz yosharib boryapti, go'zallashib boryapti albatta. Va mana buni Shuhratjon Mahmudov qo'shiqdan ham albatta mana bemalol bilvasi bo'ladi. To'g'ri. Endi nima deydi? Bekorga biz mana shu ko'rsatuvimizni avvalida ustoz Roshan aka Komilov eslaganimiz yo'q. Roshan Komilov mana sevimli shogirdlardan biri bo'lasiz. Qolaversa, Roshan akani juda ko'p qo'shiqlarni ham ijro etgansiz. Menga Roshan akaning bitta qo'shiqlari juda ham yoqadi. Ali Ozodani sevaman. Men Ozodani degan qo'shiqlarning sardori. Sardori Xonzodani. Xonzodani, to'g'ri, to'g'ri. Yaxshi, zo'r qo'shiq. Adashmasam, Shuhrat akamni aynan mana shu Xonzoda degan qo'shig'ingiz ham bor edi, to'g'rimi? Ozodani? Yo'q. Xonzodasini. Xonzodasi keyingi seriyasi. Ikkinchi qismi. Yo, menimcha ikkinchi emas, bu uchinchi qism bo'lsa kerak. Chunki Ozoda 2 ham bo'lardi. Ozoda 2 ham bor. Endi u men uzr savolga Xonzoda kim o'zi? Ozodaga aloqasi bormi Xonzodadan? U Ozodaning singlisi bo'ladi Xonzoda. Singlisi. Yaxshi-ku, opa singillar. Endi anu mabodo yana bitta singlisi yo'qmi? Men o'g'il uylantirish kerak mana kelib qol bular yoshi katta bo'lib qoldi. Yo'q, lekin Roshan akam aytgan paytdagi Ozoda siz bilan tengda. Yosh katta. Endi uni singlisi bo'lmaydi. O'rta yoshlimi? U bizga tengi. Hamma o'ziga to'g'ilib olib o'sha paytda turgan. Yaxshi, yaxshi. Bo'lsa bitta mana shu Xonzodani bir eshitsak-a, Shuhratjon akamdan. Xonzoda. O'tolmayman shu ko'chani o'rtasidan. So'rasang-ku shunga arzir bahonam bor. O'tolmayman shu ko'chani o'rtasidan. So'rasang-ku shunga arzir bahonam bor. Uyalaman uning bir opasidan, akam sevib qolgan o'sha ozodadan. Uyalaman uning bir opasidan, akam sevib qolgan o'sha ozodadan. O'sha paytlar sevgi nima bilmas edim, akam ahvoliga parvo qilmas edim. Taqdir ekan sevdim qarang peshonani, ozodani singlisi u Xonzodani. Taqdir ekan sevdim qarang
yetolmadi netay ozodaga hech bo'lmasa men yetayin xonzodaga sinisi xonzodaga bular mana oshiq bo'libdilar. Ozodaga Roshan aka oshiq bo'libdilar. Mana qarang. Ustoz shogird boja bo'lishmoqchi. Mana. Yo'q, u ham mayli, bu qo'shiq hali keyinchalik ham davom etib keta oladi. Masalan, ozoda, xonzoda, parizoda, shahzoda, bemalol mana qofiya ham qo'yib. Orada vaqtiga ham chiqib qolsa, voy. Endi albatta hazilu. Hazil, to'g'ri. Biz endi mana har son ko'rsatuvimizda nima deydi, taniqli insonlarni ustoz san'atkorlarni eslab o'tamiz, ularning hayotida bo'lgan qiziq-qiziq voqealarni gapirib o'tamiz. Bugun ham mana hali bir taniqli insonlarni hayotidan bo'lgan voqealardan bir eslashmoqchimiz. Insonning tana a'zosidagi eng nosezgir his qilmaydigan a'zo qaysi a'zo deb so'rashganda burun degan ekan, qarang. Qanaqasiga burun hamma narsani sezadi-yu. Mana shunga hayronman, lekin Suqrot aytgan ekanki, burun degan ekan, sababi nega burun deb so'rashganda aytgan ekanki, mani buvim, buvamni bunidan ip o'tkazib olib, doim sudrab yurganlar, lekin buvam sezmaganlar shuni degan ekan. O'shaning uchun burun degan ekan. Lekin mana Shuhratjon, siz ham mana hayotingizda, o'zingizning hayotingizda bo'lgan yoki bo'lmasa ustozlar bilan sodir bo'lgan bir qiziq-qiziq voqealar. Endi san'atda san'at ichida yurgandan keyin bunaqa hol, bunaqa voqealar bo'lishi aniq, Shuhratjon aka, to'g'rimi? Bir ancha bo'lib qoldi u paytda, endi hozir mana yana to'ylarimiz xonadonlarga ko'chdi. U paytda ham olib xonadonlarda bo'lardi-da to'y. Bir Baxtiyor aka degan nima deydi? Boshlovchi. Boshlovchimiz, o'rtakash boshlovchimiz bo'lardilar-da. Hali ham hayotlar, endi yoshlari o'tib anaqanda qoldi. Hozir bu katta bo'lib bu san'at sohasini yig'tirganlar-da. Dovrada endi ikkita onani olib chiqib qo'yib monolog etib, xullas hammani yig'latib janaq bo'lardi. O'sha paytda apparatchimizni MK degan yangi olgan mikrofonlari bo'lardi. Machalkasi katta bo'lardi, ko'rgan bo'lsangiz, eslasangiz. Endi
Haligi monolog aytibdilar, yig'lab yetardilar. O'zi ham endi obrazga kirib, adushing, ha, berilib, tiz cho'kib, endi ikkita onani yonida o'tirib, yig'lab, onalar yig'lagan, butun to'yxona yig'lagan, hammani yig'latyaptilar-da, ishonasizmi? Deb bir payt endi odamlar turib, pul qistirishib olib ketishdi-da. Pul qistirib, hamma uriga qitib olib ketib qoldi. Haligi monolog aytib turgan odam birdan masalaga tushib ketdi. Masalaga tushib ketsa, bilasiz, chang bo'ladi. Apparatchi urib berardilar-da. Masalaga tushib ketdi-da, mas yig'lab turgan odam shunda ko'zlari tushib qoldi, qo'rqqanlarda masalaga qani deb o'rdilar-da. Endi haligi butun yig'layotgan to'yxona teskari 100% teskariga aylanib ketdi-da. Hamma kulishga o'tib ketdi-da. Bo'ladi, bunaqa voqealar o'tib turadi. Chunki mana ustoz haqiqatda qaysar apparatchilarimiz bordi. Haqiqatda mana shu mikrofonni olib, birovga bermayin deydi. Kimdir kelsa ham bermayin. Faqat o'zingiz ishlating deydi. Bor shunaqa apparatchilar, to'g'ri aytdi. Bor, bor, bor. Endi albatta mana nima deydi? Hozir mana Shuhrajon to'yda bo'lgan o'sha voqealardan gapirib berdilar, qiziq voqealardan gapirib berdi. Bunaqa voqealar juda ham ko'p bo'lgan. To'g'ri. Lekin mana hozir bekorga men bu haqida gapirganim yo'q, bekorga kayfiyat ko'targanimiz, shu kayfiyatni ko'taradigan bir hali yengilroq qo'shiqlar. Yengilroq qo'shiqlardan bo'lsa bir mazza qilsak. Biz o'sha paytda Sanjar Shodiyev bilan bir qo'shiq yozgan edik. Endi hozir ko'pchilik ijro etdi qo'shiqni. Yigitda gap bitta bo'ladi degan qo'shiqni. Va shuni sizlarga havola qilib bersam muxlislarga. Marhamat. Bo'ladi, marhamat. Ko'zlarimga ishonib omad tilagin, uyindagi narvonga narvon ulagin. Hech kim sezib qolmasin, tunda boraman. Osmondagi oyni senga olib beraman. Besan ololmaysiz, oy katta bo'ladi. Ishonaver yigitdaga bitta bo'ladi. Tandirdan uzib quyoshni yuragimni yonginangda yopib qo'yaman. Desan ololmaysiz, quyosh katta bo'ladi. Ishonaver yigitdaga bitta bo'ladi. Shuhrajon, yigitni gapi bitta bo'ladi. Bitta bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. Qizlar hamchi bir so'zli yigitlarni yaxshi ko'radi, bildingizmi? Hurmat ham qiladi. Hurmat ham, to'ppa-to'g'ri. Yaxshi avvalam bor, yaxshi, lekin menga bir joyi yoqdi. Narvonga narvonni ulaydi degan joyi bor ekan shu. Bu degani imoratini ko'taradimi endi u? Yo'q, quyosh olib beraman deyapti. Olib beraman deyapti. Olib beraman. Yo'q, va'dani olib beraman, va'dani qo'rqitasin. Qop-qop va'da berib yuborgan ekan. Yaxshi, yaxshi, uylamaguncha va'dani beraversin. Uylamagandan keyin o'zi kim biladi o'zi, to'g'rimi? Vohjon aka bilasizmi, Shuhrajon akamda fikrli degan ham qo'shiqlar bor, sokin kuy qo'shiqlar bor, odam o'ylantirib qo'yadigan qo'shiqlari ham bor. Bilasizmi shuni? Yaxshi, bir hali ozgina
topunu qo'yib qo'yib bir pas fikrlab o'tiraydi deb. Choy olib ichib, o'ylaydigan, fikrlaydigan qo'shiqlar bor bular. Bo'lsam eshitdik shu qo'shiqdan. Xolajon aka, marhamat. Qo'shiq nomi nima edi? Keta olmayman deb nomlanadi. O'z yoriga yeta olmagan yigit haqida. Hozir mana shunaqa deyman, va'dalarni qop-qop berib yuborib, mana keyin yorim yeta olmayman deb yana siqilib o'tirishingiz kerak. Gap ustidan chiqmagandan keyin shunaqa bo'ladi. Marhamat. Marhamat. Yeken bu iş çehrengizden keç almayman Yar bol sengiz uzgegem Sizni taşlap ket almayman Acip sağda Yeken bu iş çehrengizden keç almayman Yar bol sengiz uzgegem Sizni taşlap ket almayman Ket almayman, ket almayman Sizni taşlap ket almayman Yar bulsangiz özgege ham Sizden keçip ket almayman Ket almayman, ket almayman Sizni taşlap ket almayman Yar bulsangiz özgege ham Sizden keçip ket almayman Keçip sevalmayman Osmanımda siz mahım Sizden alıp ket almayman Sevay desem güzeller köp Sizden keçip sevalmayman Ket almayman, ket almayman Sizni taşlap ket almayman Yar bulsangiz özgege hem Sizden keçip ket almayman Ket almayman, ket almayman Sizni taşlap ket almayman Yar bulsangiz özgege hem Sizden keçip ket almayman Yar bulsangiz özgege hem Sizden keçip ket almayman Yar bulsangiz Özgege hem sizden keçip ket almayman Can bu haligi adashmasam sevgisiga erisha olmagan oshiqqi hali nima deydi dard bilan kuylagan qo'shig'ida bu to'g'rimi? O'zi vaqtiga bilasiz. Lekinchi yo'q. Bitta olim aytgan ekan, bitta faylasuf odam aytgan ekan. Qani? Oldingi erishib bo'lmaydigan maqsadlarni qo'ygin. Erisha olmadingmi? Xafa bo'lmagin, chunki erishib bo'lmaydigan maqsad edi ku degan ekan. Shuning uchun oshiq yigit xafa bo'lmasin. O'zi aslida
haqiqiy sevgi deydi, birga bo'lmagan sevgi haqiqiy sevgi deydi. Bilasizmi shuni? To'g'ri. Bir-biridan qancha uzoq bo'lsa, sevgi shunchalik kuchli bo'ladi. Bir-biriga yaqinlashib kelganda tamam. Magnitga o'xshaydi bu. Tamam, uxlaydi deydi. Magnitga o'xshaydi. Lekin bitta narsani sezganmisizlar? Mana masalan, shoirlarimiz shu hali she'r yozganda, xonandalarimiz qo'shib kuylaganda hali sevgisiga erishgan bo'lsa, sevgisiga qanchalik yaqin kelgan bo'lsa, oy quyoshlarni ta'riflab aytishadi, yozishadi. Sevgisidan ajralib qolsa, nasib qilmasa, demak yomg'ir yog'di chak-chak, yoki bo'lmasa yomg'ir yog'di mayda-maydalab, yomg'irlar ob-havo o'zgarib qoladi. Ta'sir haqida bo'lib ketadi. Darrov qarg'alar aralashib qoladi. Zaqchalar, qarg'alar aralashib qoladi qo'shuvga. Agar sevgisi barq urib, nima deydi, nasib qilib qolsa, tamom ko'rasiz, bulbulim, quyoshim, oyim, boshqacha bo'lib qoladi. Sezganmisiz shunaqa narsani? Bu ham o'ziga shoirona bir ali nima deydi, yondashuv. Qarash. To'ppa-to'p. Qoyilma. Endi mana adashmasam Shuhrajonni ham bu haligi ob-havo haqida bir qo'shuvlari bor. Bor, bor, bor. Endi Shuhrajon aka-ga shunaqa narsaki, bular ustozlarini o'zlarida aslida har bir mavzuga mos qo'shiqlar bor. Shuning uchun Shuhrat aka o'zlarida ham bor. Hozirgi aytiladigan qo'shig'imiz Yomg'irlar deb nomlanadi. Ana aytdim-ku men. Men aytdim. U ham o'z yoriga yetib olmagan bola haqida, lekin uni yori faqat o'tib ketgan bo'ladi. Ha. O'sha endi yomg'ir yog'ganda o'sha esiga tushiradi shu qo'shiq. Yomg'ir demak eslatadi. Eslatadi. Xotira, xotiralar bor. Bu klipi bormi bu qo'shiqni? Ha, buni klipi ham bor. Hozir o'zi klip bob qo'shiq ekanda, gapirmaysiz o'zingizga qaraganda klip bob qo'shiq ekan. Klipini ham yaqinda anaqasini qildik, xudo xolasa. Yomg'irlar shivirlab aytar o'zimga kelasan kelasan lekin kech bo'ladi ammo befoyda uchrashuv bevaqt hijron yana sen va men Aziz teletomoshabinlar, bunaqa yomg'irdan keyin albatta quyosh chiqishi kerak. Ya'ni Shuhrajon Mahmudov ijrosida sho'x chiroyli qo'shiq albatta bo'ladi, kayfiyatingizni albatta ko'taramiz. Lekin menimcha Shuhrajon aka ham hozir turishlardan, qarashlardan bu qo'shuvni davomi borga ham o'xshaydi-da. Yo'q-a? Ha, Shuhrajon aka nima deysiz? Chunki mana qarang, yomg'irlarni eshitgan bo'lsangiz, qo'shiqda o'sha o'tgan yorini eslab turibdi-da. Ma'nosi shunaqa bo'yapti, to'g'rimi? Lekin hozir Shuhrajon aka ham shu qo'shiq aytishga tayyorlanmayaptilar. Yoki o'sha holatdan chiqa olmayaptilar, bilmadim. Qaysi biri Shuhrajon aka? Kelinglar, sho'xroq qo'shiq aytib beramiz. Shu yori ketmoqchi bo'yapti-da. Ketaman deyapti, bu ketaman deb kuydirdingiz deb o'sha yigit o'sha yoriga anaqa qilyapti, nola qilyapti. Shunday kuylayapti. Bo'ladi. Mana. Mana mana shunaqa qo'shiqlardan bo'lsa mana. Ket. Marhamat. Marhamat. Thank you.
ketaman ketaman deysiz. Bunchalar meni qiynaysiz. Ketaman ketaman deysiz. Bunchalar meni qiynaysiz. Ketaman ketaman deysiz. Bunchalar meni qiynaysiz. İşkinizde yandı yürek, ketemen deyip güydürdünüz. Nazlı nazlı nazları ile süymegenden süydürdünüz. İşkinizde yandı yürek, ketemen deyip güydürdünüz. Yüzingizge bakkallarını, yürek yut yakkallarını. Yüzingizge bakkallarını, yürek yut yakkallarını. Canıdan hem güydürdünüz. Ketaman deyip küydürdünüz. Nazlı nazlı nazlar ile süymegenle süydürdünüz. İşkinizde yandı yürek. Ketaman deyip küydürdünüz. Rahmat aytsizlar, salomat bo'linglar. Shukrjon aka, rahmat sizga alohida tashakkurlarimizni izhor etamiz. Bizlar mana shu bir iltimosimizga yo demasdan kelganingiz uchun rahmat. Endi hurmatli aytsizlar, hurmatli aziz teletomoshabinlar, har bir narsani boshi bo'lgani singar nihoyasi ham bor. Shuning uchun hozir eng so'nggi qo'shig'imiz yangrashidan oldin sizlar bilan xayrlashib olamiz. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda yana jonli maydon ko'rsatuvida mana shunday bir yuragi yonib turadigan insonlar bilan yana bir bor diydorlashguncha omon bo'linglar deymiz. Doimo jonli qo'shuvlarga bor bo'linglar. Omon bo'linglar. Shukrjon akamizdan ham balkim so'zlari bordir, to'g'rimi Shukrjon aka? Marhamat, ikki og'iz ko'rsatuvimiz haqida umuman muxlislaringizga aytadigan so'zlaringiz. Marhamat. Ko'rsatuvga gap yo'q. Hamma ijodkorlarga ham kattakon rahmat. Shuncha taklif qilsizlar. Yurtimiz tinch bo'lsin, ustozlarimiz sog'-salomat bo'lsin, baxtimizga ota-onalarimiz sog'-salomat bo'lsin. Rahmat. Marhamat. Eng so'nggi shoh qo'shiq, to'g'rimi? To'g'ri. Marjon deb nomlandi. Marhamat. Ket. Thank you.
tazı. 16'dan 17'ye kirgen azı. Marjona isimli Özbek kızı. 16'dan 17'ye kirgen azı. E'tiboringiz uchun rahmat azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar.